Mani ko'pchilik taniganlari ham bor, bu guruhda tanimaganlar ham bor. Avvalambir so'rashib oladigan bo'lsam, mani ismim Barchinoy. 32 yoshdaman, oilalimiz. Xudoga shukur, 3 nafar farzandli onasiman. Bu kompaniyada topganlarim hozir 3 yil ichida, xudoga shukur, katta direktor zvaniasidaman. Menimcha bu o'zim uchun juda qoniqarli bo'lmasa ham, Allohga shukur, o'ziga yarasha natijalarimga erishganman. Ya'ni o'zimga, atrofimdagilarga nimalarnidir isbotlay olganman. Shuning uchun men hozirda shu biznesdaman. Bu bizani chatimizda hozir yangi kirib kelgan qizlarimiz bo'lishi mumkin, liderlarimiz bo'lishi mumkin. Hammalaringizni ko'rib turganimdan xursandman va sizlar mana bugun ko'proq gaplarim yangilar uchun bo'ladi. Sababi o'zim qay holatda, yangi holatda bo'lganman, mana qanday yangi novichok holatda bo'lganman, qanday emotsiyada bo'lganman, men juda ham yaxshi eslayman va ularni hurmat qilaman. Sizlar hozir qiyinchilikda ko'rishlaringiz yoki komanda qilishga qiziqishlaringiz qaysi darajada bo'lishini o'ylab ko'ringlar. Sizlar o'zi nimani xohlayotganlaringizni o'ylab ko'ringlar va sizlar savollaringizga albatta javob topasizlar. Bekordan bekorga Oriflame kompaniyasiga aynan bu joyga kirib kelmagansizlar, bu narsa aniq. Bu narsani faqat tan olishimiz kerak bo'ladi. Chunki hammamizni hayotimizda bilamiz, juda ham katta o'zgarishlar nimalardir ortdan kirib keladi va nimalardir bizga signal tariqasida berilib hayotimiz o'zgarishga boy bo'lib ketadi. Xuddi o'sha kunni bugun eslayman. Mani hayotimda ham taklif berganda sponsorim mana shunaqa 10 tacha odam bo'lgan vaqtimizda sponsor shunaqa taklif bilan kelganlar, kelinglar Oriflame'da mamnaqa mahsulotlar bor, o'zlaringiz olinglar yoki ishlaylar degan vaqtlarda yaxshiyamki shu qat'iy qaror bilan Oriflame'ni tanlaganman deymanda, o'zimdan o'zim minnatdor bo'lib qo'yaman. Chunki agar men Oriflame tanlamagan bo'lganimda hali ham oddiy ayol bo'lgan bo'lardim. Qanaqa oddiy ayol? Qizlar bundan 3 yil avval meni ko'rganlar biladi, mana sponsorim biladilar, juda ham ro'zg'orbob, oddiy ayol bo'lganman. Unaqa dunyo qarashim keng bo'lmagan, unaqa bola chaqa ro'zg'or bo'ldi. Mana shu bilan yashagan odam bo'lganman-da. O'zim bu narsani takror tan olib ayta olaman, chunki Oriflame meni hayotimni juda ham o'zgartira olgan kompaniya. Shuning uchun hamma novichoklarga aytaman, siz bekordan bekor bu joyda emassiz. Ishoning, bekordan bekor Oriflame sizni hayotingizga kirib kelmagan. Siz Oriflame'ga kirib keldingizmi? Demak, siz o'sha kirib kelganingizni o'zi lider. Siz mana shu qadamni bosa oldingizmi? Siz lidersiz. Siz hayotingizda o'zgartirishlar kiritish uchun qat'iyat topa olgan lidersiz. Biz juda ham ko'pchilikka taklif beramiz, to'g'rimi? Mana o'zlaringiz ham taklif bilan ishlaysizlar. Borasizlar, kimgadir aytasizlar yoki onlaynda taklif berasizlar. Onlaynda taklif berganlarda ham rekord qilamiz deb harakat qilganimizda ham juda ham ko'pchilik ayollar shunchaki osongina yo'q deyishadi. Kerak emas. Nima uchun kerak emas deyishadi? Ular oddiygina o'sha komfort, o'zi uchun zonasiga kirib olishgan, bo'ldi o'sha joyda qimirlashni xohlashmaydi, qiyinchiliklarga bardosh bera olishmaydi va bitta pog'onadan ikkinchisiga o'tishga o'zlariga imkoniyat berishmaydi, o'zlarini majburlashmaydi va o'zlariga yaxshi hayotni, hozirgi holatiga nisbatan ham yaxshiroq hayotni ravo ko'rishmaydi deb o'ylayman. Sizlar demak shu qadamni bosgansizlar, birinchi qadamni qo'yib Oriflame'ga kirib kelgansizlar, demaysizlar lidersizlar. Sizlarni tabriklayman. Bu juda ham katta muvaffaqiyat. Men xuddi shu qadamni bosganim uchun, Oriflame'ga kirib kelganim uchun rostsalar shukronalar aytaman. Yaxshiyam men taklif qilgan va yaxshiyam men qat'iyat bilan xo'p qilaman deganman. Shunaqa qizlarimiz bor, qila olamanmikan, eplaykinmanmi deydida 3 oylab, 1 yillab o'ylashadi. Shunaqa takliflarimiz bor-da, men o'zimda ham bor. 1 yillab taklif beraman. Kelinglar, ishlaylar, mana shunaqa, men bu palon tashvishim bor, bu tashvishim bor deyishadi-da, lekin hech qachon inson tashvishi arimaydi. Aytishaveradi tashvishlarini, lekin o'zlariga munosib ko'rishmaydi harakat qilishni, keyingi nimani etapga o'tishni o'zlariga munosib ko'rishmaydi, lekin mana shu etapda o'tganda shunaqa hayot chiroyli bo'la boshlaydi, shunaqa ko'zlari ochiladi. Oriflame'ga yangi kirib kelgan vaqtim men shunaqa bir nima desam, injiq,
asabiy, yig'loq ayol bo'lganman-da. Hamma narsaga mana emotsiyaga beriladigan ayol bo'lganman. Kimdandir nimadir kutadigan, kimdandir mehr xohlaydigan, e'tibor xohlaydigan, kimdir men uchun nimadir qilib berishini xohlaydigan ayol bo'lganman. Lekin mana shu taraflarimda ham mana Ariflem nima desam, u yog'imni yuvib, bu yog'imni yuvib ish qilib sayqallab kelyapti. Xudoga shukur deyman, shuning uchun yaxshi ham Ariflemda ekanman deyman. Sizlar ham bekordan bekor bu joyga kirib kelmagansizlar. Allohim bizga har kun qanaqadir bitta imkoniyat berar ekanda, mana shu imkoniyatni qaysidir bittasini ushlasak, bizlar hayotimizni juda ham chiroyli qilib o'zgartirib ketar ekanmiz. Hech qachon bizga qiyinchilikni bermaydi. Hech qachon bermaydi. Faqat qiyinchiliklarni o'zimiz yasab olamiz. O'zimiz faqat o'zimizga o'zimiz sotib olamiz. Qiyinchilik, yo'qchilik, bu aytganda stresslar, asabiylik, to'g'rimi? Ana shular hammasini o'zimizga olayotganmiz. Ma'riflarga kirib kelganimdan keyin o'zini o'zgartiradigan ayolga aylandim. Chunki bu joyda hamma sponsorlarimiz emotsiyadan professionallik darajasiga ko'tarishgan. Ular pozitiv ayollar. Ular o'zini mustaqil fikriga ega bo'lgan va o'zi uchun yashashni o'rgangan ayollar. Bir vaqtlar men ham xuddi kirib kelgan vaqtimda o'zimni unutgan ayol bo'lganman. Oilasi uchun, eri uchun, qaynona, qaynota, ota-ona va hokazo kimlardir yaxshi mana shuning uchun ishlagan ayol bo'lganman. Ishoninglar, Ariflemga kirib kelibgina o'zim uchun yashashim kerakligini men bilganman va ilk qadamlari mana shunaqa chatlarda, darslarda yangiliklarni olib boshlangan. Kimgadir nimadir yordam berishingizda sizga qanchadir mukofotni kelishi, sizni qaysidir tarafdan siylab qo'yishi rosa tan ola oladigan darajaga yetib kelganimdan xursand bo'laman. Haqiqatda bizga berilgan ne'matlarni ko'rmaganligimni eslaymanda. Bu ne'matlar har doim bo'lgan. Masalan, farzandlar, oila, turmush hammamizda bor bo'lgan-ku, lekin mana shu narsalar borligi uchun shukr keltirishim, mana shu ne'matlarni menga berilgani bir katta ne'matligini Ariflem orqali men tanigaman. Sizlar o'ylashlaringiz mumkin, voy Ariflemga kirib keldik, biz faqat sotuv qilamiz yoki biz faqat tovar olamiz deb o'ylashlaringiz mumkin-da. Yo'q, Ariflem unaqa narsa emas. Ariflem dunyosi juda ham katta dunyo. Bu narsani ozgina harakat qilib, sayohatga bir etap chiqib, direktorgacha bir etap chiqsanglar, undan keyin ko'rasizlar. Avvalambor bir martagina sayohatga chiqib ko'ra olasizlar. Men ishlagan vaqtim, yangi kirib kelgan vaqtim menejerlar uchun sayohat bo'lmagan. O'sha yilni o'zida qo'yib berilgan, direktor bo'lib borganman. Lekin shunaqa xursand bo'lganman, Antaliyaga qo'yilgan sayohatni bajarganimdan, unaqa mukammal, unaqa ko'p narsani tushunadigan ayol bo'lmaganman. Asosiysi tushunmasdan harakat. Nima, masalan, hammasini mezoniga tushunib yetmaganman, lekin asosiysi mana shu narsa kerak menga deb harakat qilganman. Mana shu harakatlar bizani o'sha cho'qqiga olib chiqadi. Hozir ham mana ko'pchilikda to'siq bo'lib qoladi-da. Ko'p narsani bilishadi. Masalan, 15% ga chiqishda bir marta sayohatga chiqib keldi, ili 18% ga kelyapti, 18% bo'la olmaydi. Lekin uni faktiski ongi, xayoli hamma narsani tushunadigan darajaga yetib kelgan, to'g'rimi? Ariflemda hamma narsani hisob-kitobini ola oladi, to'g'rimi? Ana undan keyin unda nimagadir o'sish bo'lmaydi. Nima uchun bilasizlarmi? Nima uchunki ular atrofdagi negativlarni eshitishadi, ular kimlardir eplay olmaganini eshitishadi, ular kimlardir qiynalayotganini ko'rishadi-da, xuddi shunaqa qiyinchilik bo'ladi deb o'ylashadi yoki o'zlari ozroq qiynalishsa, keyingi safar endi qiyin bo'ladi deb o'ylashadi. Mana shu narsa bizani keyingi etapga o'tishimizga to'sqinlik qiladigan narsa ekan. Qizlar, agar siz hali ham novichok bo'lib bitta odam taklif qila olmayapsizmi, to'xtamasdan harakat qiling, aniq o'xshaydi. Agar siz 15% bo'lgan bo'lsangiz, 18% ga ko'tarila olmayotgan bo'lsangiz, demak siz pozitivlar bilan ko'proq muloqotda bo'lishingiz kerak bo'ladi. Energiyasi ko'proq bilan. Agar novichok bo'lsangiz, sponsoringizga ko'proq telefon qiling. Bu narsa bizga ham aytilganda, aytilgan narsani qilsa hech kim kam bo'lmaydi. Bizga ham o'rgatilgan, sponsoringga ko'proq telefon qil, har kun telefon qil deb o'rgatilgan. Haqiqatan bu yangi energiyani beradi. Qachonki sponsor bilan ko'proq
boshlansa, bunda men bilaman, o'zim shunaqa hamkorlarim bor. Telefon qilib tursam, ishi zo'r bo'ladi. Xabar olib, telefon qilib, nima bo'ldi, endi bunday qilamiz, endi bunday qilamiz, davay deb tursam yoki o'zi telefon qilsa ishi zo'r bo'ladi. Qachonki bo'ldi, ha deymanda, ozroqgina ko'nglim tinchib, boshqasi bilan ishlaymanda, uni boshqa sponsorga topshiraman yoki ko'nglim sal bo'shroq bo'lib, boshqa yo'nalishga o'tsam, ana shu joyda yana sekinlashish boshlanadi. Ana shu joyda yana tushish bo'ladi. Demak, nima qilish kerak, qizlar? Sponsorga har kuni telefon qilish kerak. O'sishni xohlagan bo'lsangiz, o'zgarishni xohlagan bo'lsangiz, sayohat qilishni, mashina minishni, chet el ko'rishni, katta oyliklarni olishni xohlagan bo'lsangiz, o'zingizni ozroqgina qiynang va sponsorga har kun telefon qiling. Birinchi navbatda u yo'nalish ko'rsatadi, ikkinchi navbatda kuch olasiz, motivatsiya yetadi sizga, energiya beradi sizga. Bu narsani o'ylashlaringiz mumkin. Og'zaki gap, boshqa narsa deyishlaringiz mumkin, lekin ayollar biza baribir xohlaysizlarmi yo'lovchilar bo'lamiz va biz sal qiynalsak to'xtab qoladigan joylarimiz bo'lishi mumkin, yo kimlardir gapirib qo'ysa ko'nglimiz ranjib keyin bo'ldi yig'ishtir deb qo'yadigan joyimiz bo'lishi mumkin. Ana shu joyda to'g'ri tavsiya bera oladigan va sizni kayfiyatingizni ko'tara oladigan, motivatsiya beradigan sponsor bo'ladi. Erinmanglar yoki o'ylab ham o'tirmanglar, sponsorga telefon qilsam badiya uramanmi, ko'ngliga tegamanmi, qayta qilaversam jahli chiqadimi deb umuman o'ylamanglar. Sponsor juddalar xursand bo'ladi. Mana biz onlaynda, offlaynda rekrut ishlab komandani kengaytirishda ustida ishlaymiz, lekin qancha ayollardan yo'q javoblarni eshitamiz. Mana bizni, masalan, men endi unaqa katta o'rin bo'lmasa ham, katta direktor bo'lib, o'rinda bo'lib turib, qancha yo'qlarni eshitib, o'rganib ketdik-da, shtobi mana shunaqa holat oddiy holligini. Lekin yangi kirib kelgan qizlarimiz nima qilishadi? O'zlariga 3 ta kishiga taklif berdimi yo 10 ta kishiga taklif berdimi, yo'q javobini eshitdim va bo'ldi yo'q ekanda, qila olmasganman, menga emas bu ish deyishadi. Bu eng katta xato hisoblanadi qizlar. Komanda qilishda eng katta xato hisoblanadi. Ko'proq kishiga taklif beringlar va to'xtamasdan taklif beringlar. Siz ko'chaga chiqa olmaysizmi? Bugungi kunda ko'pchilikning muammosi shunday. Taklif bersangiz, gaplashsangiz, ko'chaga chiqa olmayman, ayta olmayman deyshadi. Keling, davay hozir telefondan zo'r foydalansa bo'ladi. Telefondan foydalanaylik. Chiqing, Telegramda gruppa ochib oling. Sotuvingiz ham zo'r bo'ladi, taklifingiz ham zo'r bo'ladi. Xohlasangiz lichkalarga o'tib yozing, xohlasangiz nomerlarni ko'paytirib reklamalar tarqating, lekin o'zingiz uchun o'zingiz harakat qiling. O'zingizga mos holatda tanlab oling-da, o'sha yo'nalish bo'yicha harakat qiling. Kimdir onlaynda zo'r ishlaydi. O'tirib olib telefonda ishlash men uchun osonroq deydi. Lekin kimdir buni mag'zini chaqib yeta olmaydi-da, qiyin hisoblanadi. Buning uchun unga offlayn osonroq ko'rinadi. Marhamat, chiqa olasizmi offlaynda ishlang. Statistika shuni ko'rsatadi, offlaynda 10 tadan 1 kishi ha derkan. Ko'chaga chiqib taklif bersanglar, 10 ta insondan bittasi sizga ha deydi va siz u bilan ishlayotgansiz. Demak, siz 10 taga taklif bermadingizmi, xafa bo'layotmang. Nimaga bunaqa bo'ldi deb. Bu statistika, bu hisoblab chiqilgan odatiy holat ekan. Onlaynda bo'lsa 100 tadan bittasi ha degan. Siz 100 ta kishiga reklama tarqatib bittasini zakasini urdira olishingiz bu odatiy hol ekan. Shuning uchun hech ham xafa bo'layotmanglar. O'xshamadi boshqa deb, lekin harakatdan to'xtamanglar. Men aytaman-da, shu harakatlarimni qilmaganimda menga Antaliya qayerda edi? Menga Dubay qayerda edi? To'g'rimi? Hozir yaqinda Dubayda sayohatda bo'lib keldik. Shunaqa mazza qilib dam olib keldik. Men uchun birinchi marotaba turmush o'rtog'im bilan borganim bo'ldi. Ularga ham yoqdi. Bizning kompaniya bilan borilgan sayohat va o'zimga ham Dubayga bo'lgan sayohat juda ham yoqdi. Har safar nima bilandir lol qoldiradi kompaniya. Har safar biz uchun berilgan, qilingan qudratni ko'rib hayratda qolaman. Boshqa hech qaysi joyda buni topib bo'lmaydi. Har safar sayohatga borgan vaqtim, barchansan maladessan, yaxshi ham shu qarorda qabul qilgansan deyman. Yaxshi ham shu fikringda qat'iy turib olgansan deyman. Mana yaqinda hozir bizga yana direktorlar banket direktorovga taklif qilindi. Dekabr oyida banket direktorov bo'ladi qizlar. Birinchi meni kirib kelishimga, kirib kelganimda shu videolarni ko'rib, direktor bo'lish orzusi paydo bo'lgan va men shu banketga men kirishim kerak degan menga fikr bo'lgan. Boshqa hech narsani
eshitmaganman ham, eshitishni xohlamaganman ham. Men faqat direktor bo'laman, mana shu banketga kiraman deganman. Xudoga shukr, men o'tgan yil banketga kirdim, maza qilib dam oldik. Bu yil ham 7 dekabr kuni bizada katta direktorlar oqshomi bo'ladi. Saralanganlar qatorida bo'lib, maza qilib dam olib kelamiz. Bu yil komandam bilan yana ko'pchilik bo'lib boramiz. Xudo xohlasa, demak biz to'g'ri yo'ldamiz va to'g'ri joydamiz. Ishoninglar, man oilamga ham, ro'zg'orimga ham yangilik, bir pog'ona o'sish olib kira oldim. O'zimga ham olib kira oldim. Mana shu narsani men sizlarga bugun aytmoqchi edim. Nima demoqchiman? Har bittamizni qiladigan ishlarimizni zamirida o'zi asosiysi bolalarimiz, oilamiz yotadi-da, to'g'rimi? Har bittamiz harakatni shu bolalar uchun qilamiz. Kelinglar, bir o'ylab ko'ramizda, mana shu bolalar uchun nima qildik? Meni bolalarim uchun qizlarim bilan o'tgan kuni tadbir qildik, shunda ham gaplashdik. Meni bolalarim uchun qilgan narsam, ular uchun chet el sayohatlari oddiy holat darajasiga olib chiqishga harakat qildim men. Men shu narsani ularni miyasiga yoshligidan singdirishga harakat qildim. Qachonki, mana shunaqa biznesmenlar shunaqa gapi bor, qachonki sizga xohlagan holatingiz oddiydek tuyuladi va sizga u nasib qiladi deyishadi. Shuning uchun sayohatlarga chiqish siz uchun oddiy hol bo'lib qolsa, siz bir harakat qilib o'sha sayohatni bajara olasiz. Mana o'sha narsani uchun harakat qildim. Men bolalarimning fikri xayoliga endi sayohatlar, endi dam olish, biznes uchrashuvlar oddiy holdek olib kirishga harakat qildim va ular kelajakda Xudo xohlasa, ilohim, mana shu dunyo kezish ular uchun oddiy hol bo'lish darajasiga erishmoqchiman. Hali bolalarim yosh, bittasi 4-sinfda o'qiydi, bittasi 2-sinfda o'qiydi, 3,5 yosh hali. Lekin Allohga shukr deyman, shu yoshlarida men ularga qaysidir bir jihatda dunyoni kengligini ko'rsata oldim. Hozir borishgan joyda aytishadi, sovg'a salomlar, bir narsalarni ko'rib qolishsa, sani onang ham Oriflameda ishlaydimi deb savol berish ekan. Yo'q desa, mana onam Oriflameda ishlaydi. Men bu narsalar sovg'aga, men bu narsalar kompaniya, men bunaqa rasmlar yo pullar bo'lsa, pullar yozilgan blankalarni ko'rishsa, mana shunaqa Oriflam degan narsa ularning tasavvuriga keladigan bo'lgan. Shtobi sovg'aga beriladi. Hamma narsa ular uchun hayotga sovg'aga beriladi degan narsaga yetib kelishgan. Men bu narsadan xursand bo'laman. Borgan joylarga ular onam direktor, mana shunaqa sayohatlarga borib keldi deb ayta olishlari uchun men harakat qilib o'sha natija bera oldim deb o'ylayman. Va yana bitta o'zim uchun zo'r natija ola oldim. Xudoga shukr. Hammasini zamirida buni komanda bilan ishlash va rekrutlash turadi. Ya'ni siz mana shu etapga chiqmoqchimisiz? Direktor bo'lmoqchisiz. Katta direktor, zoltoy direktor, premiyalar 12 million, 24 million, 36 million, 48 million oylikdan tashqari premiyalar olmoqchimisiz? Bu narsalarning hammasini zamirida rekrut yotadi. Hammasini zamirida yangi insonlarni taklif qilish, komanda bilan ishlash yotadi. Atiga ikkitagina insonni olib kiringda, ularga qandaydir yordam kerak, yordamimizni berib qo'ying. Ularga Oriflam imkoniyatini aytib qo'ying. Mana sizni liderlik vazifangiz. Mana sizni ularga bergan yordamingiz evaziga komanda kirib keladi va sizni yutug'ingiz bo'lib kirib keladi. Siz qancha ko'proq energiya berasiz, shuncha ko'proq energiya kirib keladi. Shuning uchun gapirishdan hech ham xijolat bo'lmasdan gapirish kerak. Nima demoqchiman? Mana shu joyda yana gapdan bir boshqa gap ochiladi. Bir vaqt men kirib kelganimda unaqa suxandon bo'lmaganman, unaqa gapira olmaganman. Mana bugun Lux Training gruppada dars o'tib turibman. Qanchadan qancha direktorlar, zolatalar, brilliantlar, sapfirlar o'rtasida men chatdaman. Bir vaqtlar men ham xuddi nabichak holatimda gapira olmagan davralarim bo'lgan. Oddiygina tadbirlar o'tkazgan vaqtimizda sponsorim so'z berib, qarang, anaqa 18% bo'ldingiz, 15% bo'ldingiz, keling gapirib bering, qanday bo'ldi, nima bo'ldi desalar, voy so'z bersalar nima deykinman deb mashig'imga tiqilib qolgan narsalar bo'lgan. Nimalar haqida gapiraykinman deb o'ylab qolgan narsalarim bo'lgan. Qizlar, yaxshiyam shu ayol, mana Sayyor opamga rahmat aytaman, shu joyda yaxshiyamki, mana shu ayol meni toblab, mana shunaqa joylarda gapirishga o'rgatib kelgan ekanlar deyman. Asta-sekin hammaga taklif beraversangiz, kompaniya imkoniyatlarini yaxshi o'rganaversangiz va siz qisqa audiolar tashlab, videolar tashlab boraversangiz, o'zingiz so'zlarga ochilib ketgan bo'lar ekansiz. Ozroqina tadbirlarda gapirishlaringiz o'zi bilan o'zlaringizga ishonchlaringiz oshadi, o'zlaringizga bo'lgan so'z boyliklaringiz oshar ekan. Bu narsa
Kimlardir uchun qiyin-da, o'zi deyarli hamma uchun qiyin bo'ladi, kimlardir uchun oson. Lekin mana shu etapdan hamma o'tishi kerak. Agar siz "Yo'q, men gapirtirmay, men gapirishni xohlamayman" yoki mana shu gruppa ochilgan bo'lsa, gruppada men video qilishni xohlamayman deydigan bo'lsangiz, siz haliyam o'sha novichok ligizcha qolishni xohlayapsiz. Ichida man so'zingizda direktor bo'lishim kerak, sayohat qilishim kerak, xohish bor, lekin ichingizda hali ham novichokning yuragi bor sizda. Chunki siz hali gapira olmaysiz, siz hali tushuntira olmaysiz, siz hali lider bo'la olmaysiz, siz hali barcha gaplaringizni qizlaringizga, komandangizga yetkazib bera olmaysiz. Yetkazib bera olmadingizmi? Endi siz borgan sari taklif beraversangiz, sizni komandangizga kimdirlar kirib keladi. Har doim shunaqa zanjir bor, sen kirib kelding, seni jamoangga sendan kuchli ayol kirib keladi deydi. Agar sizni jamoangizga sizdan kuchliroq insonlar kirib kela boshlashdimi, ularni siz qoniqtira olmasangiz, ularga siz nimadir tushuntira olmasangiz, nimadir yordam bera olmasangiz, ular siz bilan ishlashni xohlashmaydi. To'g'ri tushuntira oldim degan umiddaman. Agar siz komandani saqlab qolishni xohlasangiz, kundan kunga o'zingiz o'sib borishingiz kerak. Bu endi liderlarga nima emasin, novichoklarga o'sib borish kerakligini tushunib yetganman. Bu qachon boshlangan? O'sha direktor bo'la boshlaganimda, 18% ligimda bilimlarimni juda ham ko'p oshirishim kerakligi haqida anglab yeta boshlaganman. Men ko'p takrorlayman, ko'proq bilimlar odamni saviyasini oshiradi deb. Rekordga chiqqaningizda ham, odamlar bilan gaplashganingizda ham sizdagina mana bu joydagi narsa ko'zga va so'zga chiqadi. Mana bu joyga bor narsa ko'zga va so'zga chiqadi, qizlar. O'shaning uchun bu joyni boyitishimiz kerak bo'ladi. Bu qanday bo'ladi? Kun davomida ro'zg'orimizda ishda bo'lamiz yoki kimlardir davlat ishida ishlaydi, kechga bo'shaydi, to'g'rimi? Uyingizda ishini kechga qiling. Yoki kunduzi uyda bo'ladigan bo'lsangiz, men aytaman, onlayn darslarimiz tiqilib ketgan, qizlar. Keyin biznes treninglar tiqilib ketgan. Mana shunaqa YouTube'lardan topib eshitinglar yoki pulli darslarga o'qinglar va albatta o'zlaringizni bilimlaringizni oshirib qolganlarga yetkazib berishga harakat qilinglar. Komandaga motivatsiya berish uchun ham sizning motivatsiyangiz zo'r bo'lishi kerak. Har kun agar bitta darsni har kun eshitsangiz, shunaqa zo'r motivatsiya olasiz. Men bu narsani juda ko'p takrorlayman, hattoki Saidmurod Davlatovda mazza qilib eshitaman, kitoblarini ham o'qiyman. Har safar eshitganimda yoki bir betgina varoqni o'qiganimda shunaqa zo'r yog'ilib keladi, fikrlar shunaqa zo'r yog'ilib keladi. Sizga yangi yo'nalishlar, yangi bilimlar kirib kela boshlaydi, insightlar kirib kela boshlaydi. Shunaqa mazza qilaman. Shuning uchun kitob o'qishdan erinmanglar, sponsorlarga aytganini qilishdan erinmanglar. Har kun telefon qilinglar va kitob o'qiy olmasanglar, hech bo'lmasa YouTube'dan topinglar-da darslarni eshitinglar. Ana o'sha narsa juda ham katta kuch beradi. Qizlar, mana shu joyda ozroqgina mana gapirib keldim. Hammasini zamirda rekord yotibdi dedim. Pog'ona erishish, yutuqlar erish uchun ham rekordlar yotibdi va komandaga kuch berish, bilim berish yotibdi dedim. Endi qaranglar, bizlar rekordlashning izidan nima oldik? Sayohat oldik, oylik oldik, pullar oldik, to'g'rimi? Va Oriflame mashinalar ham mavjud. Bu juda ko'plab ayollarni orzusi, juda ko'plab ayollarni xohishi, lekin unda to'siqlar bo'ladi, to'g'rimi? Mana shunday to'siqlardan bittasi menda ham bo'lgan. Oriflame'ga kirib kelganimda menga mashina olish orzusini ham sponsorim yo'qtirganlar, chunki sponsor mashina haydab yurganlarda menda ham shunaqa niyat bo'lgan. Xudo xohlasa, mana shunaqa mashinam bo'ladi-da. Shu ko'chalardan aylanib yurganimda o'zimda qanaqadir boshqacha tasavvur qilganman. Keyin komandamni sovg'alari yoki korobkalarni olib borib berishni o'zimda shunaqa tasavvur qilganman, juda xohlaganman. Lekin bilasizlar, biz yashaydigan muhitimizda, biz taraflarda osongina xotiniga mashina sovg'a qilinmaydi. Shunchaki mashina olib berilmaydi. Undan ko'ra boshqa tashvishlarni qilishadi, uyga yetadi mashina, boshqa kerak emas deyiladi. Lekin Oriflame shunaqa, Oriflame odamlarni, ayollarni tabriklaydigan, ta'riflaydigan kompaniya. Men ham shu yili mart oyida o'zimni Cherry avtomobilimni sovg'aga kompaniyadan oldim. Bu juda men uchun oson bo'ldi, hech qanaqa qiyinchiliksiz bo'ldi. Chunki ishonasizlarmi, hech qayerda bunaqa imkoniyati yo'q-da. Masalan,
Hamma joyda oylik olasiz, pul olasiz, narsa qilasizda, to'xta deydi. Sen bir yil o'tgan yilda shuncha ishlab qo'yding deydi, sen menga sazovorsan, manaka deydigan kompaniyani o'zi yo'qda, yoki davlat ishini o'zi yo'q. Men xuddi shunday o'tgan yili qancha yaxshi ishlab qo'yganlarimni hisobiga, bir yillik mehnatlarimni hisobiga bunday olganga mashina egasi bo'lib ketdim. O'zim xohlagan mashinamdan ham ziyodasini osongina Alloh menga berib qo'ydi. Men xohlagan narsalaringizga oson erishishlaringiz mumkinligini aytmoqchiman va sizlar o'zlaringizga orzu qilishga ruxsat berishlaringiz kerakligini aytmoqchiman. Komandaviy o'zlaringiz niyat qilinglar, orzu qilinglar va komandalaringizga ham shu narsani yuqtiringlar. Masalan, men agar mashina olmaganimda, meni komandamdagi qizlar ham bu narsani niyat qilmagan bo'lishi mumkin. Masalan, ko'rmagan-ku, sponsorim bo'lmagan, u ham minishni xohlamagan bo'lishi mumkin. Lekin men ham masalan sponsorimdan o'rganganman mashina minish kerakligini, niyatligini, oddiygina ayol bo'lib qolganimda bir vaqtlar pishiriq pishirgan, tikish qilgan, uy ro'zg'or ayoli bo'lgan, masalan, menda kompyuterga qiziqqan oddiygina ayoldan mana shunaqa biznes ledi bo'lib, mashina minib, chet el sayohatlarda yuradigan ayol bo'laman deb hech ham xayolimga keltirmagan edim. Ariflar ham mana shunaqa katta imkoniyatlarni beradi qizlar. Bugun sizlar o'zlaringizni nastroykalarni to'g'rilaylar. Bugun sizlar o'zlaringizda o'zgarishlaringizga ruxsat beringlar. Men bu narsani bunaqa chiroyli qilib tushuntirishga harakat qilaman sizlarga, lekin bu narsaga o'zlaringizda majburlaylarda men o'zimga sayohatga chiqishga ruxsat beraman deb yoki men sayohatga chiqishga loyiqman, sayohatga boraman deb qayta takrorlaylar. Bu narsa sizlarga keladi. Lekin agarda kimnidir gapini eshitib, kimnidir negativini eshitib so'nib qoladigan bo'lsangiz, sразу sponsorga telefon qiling. Sразу shunaqa sponsorga telefon qilinglar-da, o'sha gaplashinglar. U nima bo'lyapti? Sizni kayfiyatingizni o'sha nima desam, o'qib oladigan bo'ladi-da. Menga ham qizlarim chiqishadi, telefon qilishadi, siz bilan gaplashsam kuch olaman, energiya olaman, shuning uchun telefon qilaman deyshadi gohida-da. Xursand bo'lib ketaman, kimgadir shunaqa foydam tegayotganini. Kimgadir meni foydam tegadigan darajada qudratli qilib qo'yganman Xudoni. Bu narsalarni shu etapga kelgunimcha men onlayn ishlaganman, ko'chaga chiqmaganman. Kimlardir aytadi-da, hozir o'tirib, menda shans yo'q, men ko'chaga chiqa olmayman. Meni o'yimdagilar qo'yishmaydi degan gaplar bo'ladi. Xuddi shu narsalar menda ham bo'lgan. Qizlar, xuddi shu narsalar hammasi menda ham bo'lgan. Meni ham uyimdagilar qo'yishmagan, menga ham qarshilik bo'lgan. Menda ham uydan ko'chaga chiqa olmaslik bo'lgan. Onlaynda o'tirib ishlaganman. Onlaynda qanday ishlayman? Yaqin tanishlarimga telefon qilganman. Eng birinchi bilasizlar, sizlarning tanishlaringiz yordam beradi. Uzoq yaqin tanish narsa shular bilan ishlaganman va o'zimning atrofimda ko'chaga qachon chiqsam, mana har doim chiqa olmaysiz, nimadir zarurat bilan chiqasiz-ku, qachon chiqsam ko'chaga meni fikri xayolim ariflam va rekrut bo'lgan. Masalan, bozorga chiqdim, deylik, magazinga chiqdim, savdo shoppingga chiqdim, aptekaga chiqdim, qarindoshlarimga chiqolmay yo'lga, nimadir maqsad bilan deylik, balkim bog'chaga, balkim maktabga bolalarim nimadir maqsad bilan chiqolmayman, men shunaqa ko'z bilan qarayman, чтобы shuncha ayolni ko'raman, kimlar rekrut bo'lishi mumkin. Faqat fikri xayolim shunda bo'lgan. Ishoninglar, shunaqa ishlagan ekanman, hozir eslaymanda, даже ovqatlanish esimdan chiqib ketgan vaqtlar bo'lgan ekan. Shunaqa ishlar bo'lgan qizlar. Barcha nimaga ochiq qolmayapsan degan vaqtlarim bo'lgan. Chunki shunaqa berilib ketganman ishga, bizga sayohat qo'yib berilgan. Men 9% dan oshiqroq bo'lganman, 12% mikan, yo 12% ham bo'lmaganman, 9% mi bo'lganman. Men 18% bilan sayohatga borishim mumkin bo'lganman, harakat qilaman. Nima qilishim kerak bo'lsa ayting, men to'xtamayman, faqat harakat qilaman deganman sponsorimga. Ishoninglar, telefonda ishlaganman, ko'chaga chiqsam kimdir ko'rib qolamanmi, faqat ariflam haqida gapirganman. Telefonda ham men biznesga shunaqa kirishib ketganman, bu narsa bilan yaqinlarimni ogohlantirganman. Men sizlarni ko'proq gaplasha olmayman, sizlar bilan oilalarga ko'proq bora olmayman. Onamlarga ham aytganman, faqat men ishimga 3 oy yozi bilan ishlashim kerak, menga imkoniyat berasizlar deganman. Ha, nima qilmoqchisan o'zi deysa, men hech bo'lmaganda 2,5 million oylikka chiqib olishim kerak deganman.
Ana o'zimni yaqinlarim ham qaranglar, baribir kichkina anavi qo'ygan ekanman o'zimga deyman. Boshqa narsa demaganman, so'ramaganman. Yaqinlarim ham aytishgan, qo'y, baribir bo'lmaydi bu. Bunaqa narsa yo'q, nima qilasan o'zingni qiynab deyishgan. Yo'q, men bor, mana shu narsani ko'rib o'tiribman. Mana shuni ayollar bor, qilyapti-ku, nima uchun qila olmayman? Menda bitta narsa bo'lgan, men bu joyimni joylashib olgan narsa, odam qilgan ishni odam qiladi deyman. Faqat shu narsa menda. Takror hamma qizlarimga aytaman, man qildim, san ham qila olasan. Odam qilgan ishni odam qiladi deyman. Oddiygina dehqonchasiga tushuntirganda-da. Shunday deganman uydagilarimga-da, o'sha yozi bilan shunaqa zo'r ishlaganmiz. Men yozda o'sha planni bajaradigan vaqtga ulgurmaganman. 3,5 mingmi ball bilan yopganmiz, u bajara olmaganman 5 ming ball bilan ham, lekin 5 ming ballga kelgan vaqti sayohat o'tib ketgan, kuzgi sayohat bajara olmadim, lekin bahorgi sayohatni oldindan bajarib qo'ydim. Shunaqa zo'r 2x ga komandam o'sib ketgan. Mana shu bugunlik kunda charchoq bilan, bugunlik kunda kuchli ishlayotgan bo'lsangiz, Bokir, bugun siz 10 ta taklif berib, 20 ta taklif berib, bitta ikkita odam yozdiradigan bo'lsangiz-da, lekin siz biling, kelajakda komandangiz 2x ga o'sishi uchun harakat qilib qo'yayotgan bo'layotgansiz. Bu narsa men tajribamdan kelib chiqdi. Kimdir juda ham ko'p gapiryapman-da, lekin menda kam, natija kam deyishi mumkin. Bu narsa oddiy holat va sizda asta-sekin bular pishib yetilib keladi-da, keyin patillab hammasi rosa gullab yashnaydigan vaqt keladi. Ovqatni qo'ysanglar ham birdaniga tayyor bo'lib qolmaydi, pishib qolmaydi, to'g'rimi? Mana o'shanga o'xshagan narsa ekan. Lekin asosiysi siz zamin tayyorlab qo'yishingiz kerak ekan. Bu pishmayaptiki, yetilmayaptiki demasdan, ularni sonini ko'paytirib tashlash kerak ekan. Masalan, shu katalogda 20 kishiga taklif qildim, o'xshamadi, birortani yozdira olmadim dedingizmi? Keling siz o'sha 50 taga chiqaring o'shani. 50 ta taklifni berib qo'ying shu katalogda. Mana ko'rasiz, ikkita katalogdan keyin shunaqa sizga yog'ilib rekrutlar kela boshlaydi. Siz aytishadi gohida 3 ta rekrut qildim, 5 ta rekrut qildim, 10 ta rekrut qildim deb aytasiz. Qanday bo'ladi o'sha rekrutlar desa, hammasi kichkina qadamlar, bizga ham birdaniga ko'rib qolmaydi odamlar. Hammasi asta-sekinlik bilan keladi. O'sha bitta katalogda 3 tasi pishadi, bitta katalogda 5 tasi pishadi, bitta katalogda 2 tasi pishadi. To'g'rimi? Yetilib hammasi tayyor bo'ladi. O'shaning uchun har katalog tinimsiz harakat qilsanglar, yaxshi natija bo'ladi. Bitta katalog taklif berib, bitta katalog taklif bermasanglar, xuddi shunday ish ham ana shunaqa holatda ketadi. Bittasida o'sasiz, bittasida o'smaysiz. Va sekin bo'lib ketadi. Yana bitta narsa bor, komanda sekin o'saptimi yoki komanda tarqalib, kamayib ketyaptimi, demak kirishgan bo'lgan bo'ladi. Men shu narsani statistikada nima bilmadim, o'zim tajribamda bilib oldim. Sizda komanda bir xil baldan o'zgarmayaptimi, demak sizda komandangizga kirish kam, rekrut kam, yangilarning oqimi kam. Mana o'shanda rekrutda yangilarning oqimi ko'proq bo'lganda komandada tez o'sish bo'lar ekan. O'shaning uchun yangi kirgan qizlarimiz, yangi boshlagan hamkorlarimiz, mana bu yorqin katalogga tayyor turinglar. Ishoninglar, men va'da beraman, sponsorlarim ham boshchiliklarda mana shu katalog, 15-katalog sizni hayotingizda hamma narsangizni juda ham chiroyli o'zgarishlar qila oladi. Agar siz bu katalogga tayyor bo'lsangiz, agar siz shu katalogda, ya'ni 14-katalogda 50 tadan 100 tadan odamga taklif berib qo'ygan bo'lsangiz, keyingi katalogda siz 3x ga yoki 5x ga o'sishga tayyor turing. Shunaqa yorqin katalog bo'ladi 15-katalog, shunaqa yorqin yangiliklarga boy katalog bo'ladi. Xudo xohlasa tez kunlarda 2-3 kun orasida e'lon qilinadi bu narsa va sizlar o'zlaringizni qilib qo'ygan mehnatlaringiz uchun o'zlaringizga rahmat aytasizlar. Shunchaki ana o'sha rahmat aytish uchun ham bugun harakat qilish kerak bo'ladi. Katalog yakunlanishiga hali 3 kun vaqtimiz bor. Bu katalogga tayyor bo'lish uchun siz nima qilishingiz kerak? Hamma eski hamkorlaringizga bitta atir bo'lsa ham urdirishingiz kerak va ularni yangi hamkor olib kirishga tayyor qilishingiz kerak. Ya'ni 10lab, 20lab odamlarga taklif berib, ularni zakaz urishga tayyor holatga keltirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sizlar keyingi kataloglarda yangi oqimga ochiq turinglar. Shunaqa zo'r katalog bo'ladi. Bilasizlar, mana salqin vaqt tushgandan keyin hammani yuz qo'llari quriydi. Atirlarga ehtiyoj rosa oshadi, chunki salqin havoda qancha atir sepsa ham yoqadi odamga, qiynalmaydi. O'shaning uchun keyin sochlarimiz ham o'qotga muhtoj bo'ladi. Yuzimizga ham tonalkalar rosa surtiladi. Yorqin rangli pomadalar ham, unaqa lablar qurib qolgani uchun pomadasiz yurib bo'lmaydi. Doim pomadalar ham surtiladi. Kremlar, qo'l kremlar, oyoq kremlar ishlatiladi. Shuning uchun
bizani savdoyimiz kengayadigan vaqtga yetib kelganmiz. Bu imkoniyatdan foydalaninglar va keyingi katalogga tayyor turinglar. Sizlar shunaqa zo'r, yorqin yangiliklarni qarshi olasizlar. Nafaqat yangi dizaynni chiqishi, balki bomba yangiliklar batafsil e'lon qilinadi. Shunaqa gaplar. Agar savollar bo'lsa berishinglar mumkin yoki nimadirlar haqida gapirishim kerak bo'lsa, aytsanglar, o'sha haqida gapiraman. Barchinoy молодецsiz. Assalomu alaykum hammaga. Va shunaqa chiroyli gapirdingiz. Men o'zim ham mazza qilib eshitdim. Shunaqangi spokойно, shunaqangi hamma narsalarni o'zingiz his qilib, o'zingiz his qilganlaringizni hammaga tavsiya qildingiz, hammaga tushuntirdingiz. Shunaqa chiroyli emotsiyalar bilan gapirdingiz. Menga sizni emotsiyangiz yoqdi. Chunki lider emotsiyani berib bilsagina komandaga bu aytganingizga o'xshagan hammani o'ziga jalb qiladi, hammaga motivatsiya berib biladi, hammani uyg'otib biladi, hammani shu orzularini uyg'otib biladi eng asosiysi. Shuning uchun hamma mavzu haqida, o'zingizni qilayotgan ishlaringiz haqida aytib o'tdingiz. Sizga bitta savolim bor. Mana ko'pchilik uchun qiziqarli. Mana shu savolga javob. Siz taklif berayotgan paytingizda mana onlayn ishlaganman, offlayn ishlaganman dedingiz. Onlayn ishlagan paytimda, misol uchun siz ishlashingizdan oldinroq qarshilik qilganlar bo'ldi dedingiz, to'g'rimi? Hammada mana shunaqa savol. Meni ham qarshilik qilishadi deganlar bor. Siz gapni nimadan boshlaysiz? Onlayn taklif qilganda va offlayn taklif qilganda nimadan gapni boshlaysiz? Zo'r haqiqatdan ham savol. Mendan ham juda ko'p so'rashadi. Qizlar tortinishadi. Qayerda borishsa, ko'rib qolsa, ko'chada yurmaysanmi, ko'chaga chiqmaysanmi, savdoga chiqmaysanmi, boshqa bir bog'chaga yo boshqa joyga bormaysanmi ish bilan desam, boraman deydi. Nimaga o'sha vaqt taklif qilsang bo'lmaydimi desam, bilmasam, ayta olmayman, gapni nimadan boshlashni bilmayman deyishadi. Mani ham shunaqa fishkam, qaysidir sponsorimizdan eshitganman, manimcha Sayarpam aytgan bo'lsalar kerak. Shunaqa ayollarga qarab turamanda, har bitta ayolni o'ziga tortadigan qaysidir jihati bo'ladi-da, e'tibor bersak hammamizda. Yoki o'zi bo'lmasa, ko'ylagi bo'ladi, yoki ko'ylaklarda bo'lmasa, bolasida bo'ladi, yoki qaysidir sochlari, ko'zlari, qaysidir nimasidir sizda e'tiboringizni tortadigan holatda bo'ladi-da. Mana shu o'ziga komfort so'z bilan boshlayman. Masalan, bunaqa chiroyli ten surtib olgan ekansiz, rosa yarashibdi o'zizga deyman. Shunda kulib, o'ziga padxot bilan, bunaqa chiroyli gap bilan gapirsangiz, sizga rad javobini berisha olmaydi-da. Voy, rahmat, shunaqa narsa, shu qo'ygim keladi-da deb oddiygina qilib gapirishadi-da. Keyin ular bilan kirisha olganimdan keyin ular menga kulgulik emotsiya berishgandan keyin, xursandchilik emotsiya berishgandan keyin ular bilan kirishib keta olasiz. Agar siz uni shunaqa qarab turib, voy opa, mana bu sumkangiz mana bunaqa bozornikigina, Arflemnikini olishni o'rgatdim. Mana bunaqa qilsangiz Arflemnikini olasiz desangiz, to'satdan borib turib, siz bilan hech qachon gaplashmaydi. Voy, yo'q, kerak emas menga kompaniya deydi. Shunchaki. Agar siz uni chiroyli qilib maqtaydigan bo'lsangiz, yaxshi qaysidir chiroyli jihatini topib o'ziga aytadigan bo'lsangiz, xursand bo'ladi va sizni hech qachon esidan chiqarmaydi. Telefon nomeringizni olganda ham yoki siz telefon qilganingizda ham, masalan, voy bunaqa labingiz shakli chiroyli ekan, chiroyli pomada surtib olibsiz-a, mana shunaqa kosmetikalar bilan ishlayman-da, shuning uchun shu narsalar o'ziga tortadi meni. Rosa yaxshi ko'raman shunday narsalarni, sizga rosa yarashibdi, chiroyli ko'rinibdi desangiz-da, mana shu labi to'g'risida gapirganimiz bizani uni xayolida esida qolib ketadi. Masalan, men telefon nomerimni berdim, uni telefon nomerini oldimi? Men telefon qilgan vaqtim Barchinoyman, Arflemda, bankda ko'rishgandik, falon joyda ko'rishgandik deb gapirsam, ha, ana labimni gapirgan ayol deydi-da. Men haqimda chiroyli fikri qoladi. Harakat qilaman xuddi shu narsaga, men haqimda chiroyli fikr birinchi olishga. Keyin mana shunaqa kosmetikalarni qayerdan olasiz o'zingiz deb gap boshlayman. Ha, palonchi joyda, ko'pincha ishoninglar, o'zi bozordan olaman yoki o'zimni bunaqa tanishlarim kosmetika sotadigan o'shandan olaman deyshadi. Ko'pincha xuddi shunday deyshadi. Keling, men sizga shunaqa chiroyli narsa ishlatayotgansiz, yana ham sifatli narsani o'zingiz tanlab olish imkoniyatini yaratib beray deyman. Shunda xursand bo'lib, meni eshitishadi, keyin u yog'iga taklif beraman. Mana bunaqa atir, mana bunaqa pomada, bunaqa birinchi boshiga bunaqa qimmat narsalarni aytmayman, o'rtacha narsalarimizni aytaman. Agar ishlatgan bo'lsa, o'zi so'raydi. Masalan, men bu 300 ming so'mga mana bu atirni oluvdim yo 500 ming so'mga mana bu atirni oluvdim, menga shuni hidi yoquvdi desa, endi so'raysiz-ku, baribir nima ishlatding deb.
ana shunday vaqtda o'zimizda Jardinli tarafga olib ketaman gapni. Agar oddiyroq narsa ishlatadigan bo'lsa, bozordan olib tovar olib ishlatgan ayol bo'lsa, bizlar Lusiyalar, Elvilar bilan, Madmazellar bilan ham uni rekrut qila olamiz. Shuning uchun man shu o'zi haqida gapirishdan boshlayman rekrutda. Onlaynda ishlaydigan bo'lsa, onlaynda odatda faol ayollarni lichkasiga yozish bilan ishlayman. Gruppaga ommaviy reklama tarqatmayman. Ayollarning lichkasiga o'tib yozib ishlayman. Lichkasini ko'rib chiqaman. Unaqa glavnisini, rasmlarni ko'rib chiqaman. O'zi lider ayollar bo'lsa, mana bunaqa rasmlar, emotsiyalarni bilib olsa, oilaviy holatini bilib olsa bo'ladi. Keyin unaqa sotuv gruppalarida faol ayollar bo'ladi. Masalan, turk kiyimlari, tilla kiyimlari bor gruppalar bo'ladi-ku, mana shu gruppalarda faol ayollar bo'ladi. Bir narsalarni so'rab turadigan, mana shu ayollar nimaga qiziqishini bilib olib, o'shanga qarab savol-javob ham qilib ketaman. Endi tayyor shablonlar tarqataman. Kimsiz? Bunaqa qiziqishingizni qoldiring, siz familiyangiz va sizga javob beraman, mana shunaqa degan narsalar bo'ladi. Endi u ko'p emas. Zo'r Barchinoy, mana qarang, zo'r fishkalarni aytib o'tdingiz. Offlaynda ularni maqtov bilan boshlar ekansiz, ular rad javob bermasligi uchun, siz bilan chiroyli anaqa kirishib bo'lishi uchun va onlaynda esa faol hamkor, faol insonlarni izlar ekansiz. Mana kanallarda, gruppalarda yoki ularning lichkasiga yozish uchun shu faollarni izlar ekansiz. Mana bu ham zo'r fishka. Shuning uchun bizlarni eshitayotgan hamkorlar albatta Barchinoyning bu fishkalarini o'zlaringiz yozib qo'yinglar va buni rekrut qilayotgan paytlaringizda albatta buni qo'llab ko'ringlar. Молодец, Barchinoy. Hozir qarasam, chatga savollar tushishni boshladi. Birinchi savolni Dilfuza opam beribdilar. Birinchi sizga rahmat, juda ham chiroyli dars uchun debdilar va keyingi savollari yangi hamkorni registratsiyadan o'tkazganingizdan so'ng ishni nimadan boshlaysiz? Mana ro'yxatdan o'tkazsiz. Mana shundan keyin ko'pchilik tashlab qo'yadi, ro'yxatdan o'tkazgandan keyin ham даже. Siz ishni nimadan boshlaysiz? Birinchi zakasini terib yopmaguncha uni ehtiyojlarini so'rayman. O'zing uchun ehtiyojlaringni olmoqchimisan yoki sotuv qilmoqchimisan? Agar ko'pincha o'zim uchun olay birinchi deb boshlashadi, o'zi uchun kerakli bo'lgan tovarlarni ko'proq terib, tezroq zakasini yopishga harakat qilaman. Katalog yakuniga qolmasdan ertachiroq ularni qachon registratsiya qilgan bo'lsa, tezroq zakasini yopishimiz kerak bo'ladi. Odatda shunday nima bo'ladi? Qaynoq vaqt bo'ladi. Mana registratsiya qilib, u bilan ko'rishgan bo'lsangiz, 3 kun ichida tezroq zakasini yopib olishingiz mumkin. Cho'zilib ketdimi, o'sha keyin asta-asta qiyinlashib boraveradi. Shuning uchun registratsiya bo'ldi, srazu uni zakasini yopishga harakat qilish kerak bo'ladi. O'zi uchun kerakli mahsulotlarni teramiz. Keyin zakasi kelgunicha unga mana zakasini yopib bo'lmagunimcha, masalan, men sen 3 ta odam taklif qilsang buncha pul tushadi, buncha pul tushadi deb ko'p ham gapirmayman. Odatda shu o'zini tovarini oladi, ichki narxida oladi, qancha sovg'a oladi, shu haqida gapiraman. Agar o'zini zakasiga to'lovlarni qilib bo'lganimizdan keyin, mana seni deyman, kabinetini rasmiy tushirib olamanda, mana shuncha keshbeking bor, mana shuncha sovg'ang bor, ko'rding deyman. Masalan, 200 ta yurakcha hozir tushyapti-ku har bitta zakasdan. 200 ta bonus yurakcham bor deyman. Endi xohlaysanmi shuni 600 ta qilsang, mana bu atirdan 2 ta olasan deyman. Masalan, oddiygina Lusiya atirdan 2 ta olasan yoki bitta unisidan qilib olishim mumkin yoki 6 ta sovg'a olishim mumkin. Xohlaysanmi deyman. Xohlaysizmi yoki hamma ha xohlayman deb aytadim. Nima qilasan? Yaqinlarni taklif qilamiz deyman. Men srazu ishimni taklifga berib unaqa qo'shib boraman, uyg'unlashtirib boraman. Bitta rekrut qildim, bo'ldi emas. Menda shunaqa holat doimman. Yangi kirib keldimi, zakasini urdikmi, zakasini to'lovini qilganimizdan keyin o'sha bo'ldi, boshlandi. Bu yog'iga faqat zakas kelishini ham gohida kutishni so'raydi. Zakaslarim kelsin, ko'rsataman deydi, lekin bu yog'iga zakas kelgandan keyin mana shu sotuvda boshlayapsan, ishing mayli sotishda qilish kerak yoki o'zingga olishing kerak, taklif bilan ishlagin deyman. O'ziga olgan bo'lsa, senga zo'r narsa, masalan, kremni ishlatibsan, qo'l kremi olding, bittagina so'mkangga olib yuraysan, ko'chaga borgan vaqting yoki ish joyiga borgan vaqtda bittagina qo'liga surtib ko'rishdan, erinmasdan o'sha odamni olib kirishga harakat qil. Arflemda tovar kelgandan keyin faqat bu yog'iga kompaniya imkoniyatlarini gapirib tursa, komanda tez rivojlanadi. Men xuddi shunday deb o'ylayman. Lekin bir marta olib kirib qo'yib zakasini urdirmasak, u eng katta xato bo'ladi. Zakasini yoki urdiramizda, o'zimizning foydamiz uchun bonuslarni, yurakchalarni tushirib olamizda, bo'ldi, u bilan ishimiz bo'lmay qoladi. Bu ham eng katta xato bo'ladi. Yangilarning atrofi bo'sh,
har bitta taklif qilgan insonlaringiz atrofi bo'sh bo'ladi. Siz o'ylaysiz, mana 3 ta inson taklif qilish qiyindek sizga tuyulishi mumkin, lekin u insonga 10 ta taklif qilish ham oson. Sababi u hali 10 ta taklif qilish qiyinligini bilmaydi. Unga siz alla san 10 ta taklif qilasan-da, san atrofingda to'lib yotibdi odam. San 10 ta taklif qilsang, 2000 ta yurakcha bilan mana bu narsani olib menimcha foyda qilasan. Kabinetingga 1 million so'm Navijdan bittasini oladigan bo'lsang 1 million so'm foyda qilasan. Ikkita Navij olsang 2 million so'm foyda qilasan san deydigan bo'lsanglar, shuni o'zida 10 ta insonni olib kirib keta oladi. Men ishonaman bu narsaga. Biz chunki bu narsa etapdan o'tganmiz. Yangi insonlar hech qachon qiynalmasdan 10 dan taklif qila oladi. Faqat men bu joyga san kuchlisan, san zo'rsan, san eplay olasan, san uchun oson degan narsani olib kirish kerak. Mana shunaqa narsa. Молодец. Javob uchun rahmat Barchinoy. Savoldan savol tug'ildi. Mana siz o'sha hamkorni yetakladingiz, молодец, sraz zakazlarni o'rdirdingiz va undan keyin uni tinch qo'ymadingiz, unga takliflarni berishni boshladingiz yana. Xo'sh, mana shu qilayotgan rekrutlar bilan doim siz individualni ishlaysizmi yoki ular bilan gruppada ham ishlaysizmi keyin? Gruppada ham ishlaymiz, keyin har safar har bitta yangi naucha bilan o'zim ishlab qola olmayman. Doim to'g'ri men lichkam ham aloqada bo'lib turishadi. O'zim har zamonda chiqib xabar olaman, lekin o'zim taklif qilgan insonlarni liderlarimga topshiraman odatda. Ular shug'ullanishadi, lekin men nazorat qilaman. Xuddi shu narsa bor menda. Gruppada ommaviy hammamiz ishlaymiz. Ishlaydigan qizlar gruppa qilib olganmiz. U gruppada masalan yangilarni xush kelibsiz deb chiroyli qilib kutib olamiz. Kimlardir korobkasi keladi, zakazlari keladi, ochishadi, tashashadi, videolarini ura qilamiz. Har katalogda yangi natijalar bo'ladi, foizlar bo'ladi, yangi oyliklar bo'ladi. Kimdir oyligiga nimadir sotib oladi. Mana shu gruppalarga, ish gruppamizga tashlaymiz-da, ura qilamiz. Yangi kirib kelganlarning kayfiyati shunga qarab yana ham o'zgarib ketaveradi. Juda ham yaxshi. Yana bitta savol tushibdi gruppada. Muvaffaqiyatli lider bo'lish uchun 3 ta asosiy ko'nikmani ayta olasizmi? 3 ta asosiy ko'nikma muvaffaqiyatli ayol bo'lish uchun. Doim pozitivda bo'ling, hech qachon xafa bo'lmang, hech qachon xafa bo'lishga arzimaydi bu hayot. Hech qachon xafa bo'lmang. Har qanday holatda xursand bo'lishga bahona topiladi. Pozitiv bo'lishga har qanday holatda nimadir topiladi. Har doim xursand bo'lib yurish kerak. Pozitiv bo'lganda hamma ish o'xshaydi. Sizning kayfiyatingiz bo'lmasa, ishingiz ham o'xshamaydi. Bu bittasi. Ikkinchisi, bilimli bo'lishga harakat qilinglar. Muvaffaqiyatli ayolda muvaffaqiyatli bo'lish uchun bilim albatta yetarli bo'lishi kerak. Tinmasdan harakat qilish kerak. Bilim va sabr ham kerak bo'ladi qizlar. Sabringiz bo'lmasa, bilimingiz bo'lsa ham, harakatingiz anaqa zo'r bo'lsa ham, xursand kayfiyatda bo'lsangiz ham, lekin sabringiz bo'lmasa, bu anaqa uzoqqa bormaydi. Chidamingiz bo'lmasa, sabringiz bo'lmasa uzoqqa bormaydi. Chunki Oriflameda shunaqa ko'p kishilarni ko'ramiz, shunchaki kirib kelishadi-da, 1 yil zo'r harakat qilishar yoki 4 oy, 5 oy harakat qilishadi-da, shunaqa tashab ketishadi. Bu ularni kuchsizligidan deb bilaman. Молодец, Barchinoy, hamma savollarga shunaqangi o'ylab o'tirmasdan sirazu o'z fikrlaringizni bildirdingiz. Men savol egasiga yozib yubordim. Yana bitta savol tushibdi. Zo'r ma'lumotlar berilyapti. Men 15% liderman. Ishlasam ishim doim zo'r bo'ladi, lekin har zamon ishlashda zerikish bo'ladi debdilar. Nima uchun zerikish bo'ladi ishda? Nima deb o'ylaysiz? Men ham xuddi shu etapdan o'tganman qizlar. Men qachon zerikmayman, qachonki maqsadim yangi bo'lsa, yangi maqsadim qo'yilgan bo'lsa, hech qachon zerikmayman. Keyin o'shanga qayerdan kuch topaman? Har doim boya aytganimdek, bitta shunaqa poyizga qidiruvga berib yuborsam, hech bo'lmasa, mana Oygul opa sizni ham darslaringizni, Oysara Tog'oyevaning darslarini, Dilfuza opamning darslarini YouTubedan topib olib eshitaman. Menga har safar eshitganimda bu bilimlar kuch beradi. Mana shu etapga kelgunimcha xuddi shunday holatda kelganman. Xuddi shunaqa o'shalarning energiyasi, kuchi bilan kelganman. Sponsorlarim bilan telefonlashaman, u kuch beradi. Mana shu YouTubedan topib eshitgan darslarim menga juda ham ko'p kuch bergan. Keyin oldimga qo'ygan maqsadim. Boya men aytdim-ku, birinchi kirib kelganimda yangi banket direktorovning videosini ko'rgan vaqtimda o'zim hali direktor bo'lish nima bo'ladi, qaysi etapdan o'tiladi, u narsalarni hech narsani tushunmayman. Lekin meni maqsadim o'zim bilib bilmay, men direktor bo'lishim kerak va o'sha joyga borishim kerak deganman. Banketga qatnashishim kerak deganman.
Sizni maqsadingiz kattaroq qo'yingda. Sponsoringizni ko'proq ishlang. YouTube'dan albatta topib biznesmenlarni, Oriflame top 10-15 taligini albatta darslarini eshiting. Mani maslahatim shu. Hech qachon o'tira olmaysiz, keyin bo'sh ham o'tira olmaysiz, zerikib ham o'tira olmaysiz. Gap yo'q sizga, молодец. Xo'p, hozircha boshqa savollar yo'q ekan. Kimda savollar bo'lsa, albatta qiziqtirgan savollaringizni yozsangizlar, men o'sha savolni beraman. Hozircha savol yo'q, mani o'zimni savolim bor, Barchinoy unda. Mana rekrutga, mana bugungi darsimiz asosan rekrutga qaratilgan va komanda tuzishga qaratilgan. Siz o'sha rekrut qilayotgan paytingizda qanaqa qilib o'sha komandani tuzishni boshlaysiz? Hammani atrofingizga yig'ishni boshliysizmi yoki misol uchun 2 ta 3 ta detka qilib o'sha komandaga qarashasizmi? Bizada shu narsa o'rgatilgan, ikkita qo'l sistemasi o'rgatilgan, 12%, 15% ga chiqqanicha shu bitta qo'lda qilamiz, keyin ikkinchi qo'lni qilamiz yoki ikkita qo'lda baravar olib ketishga harakat qilamiz. Shu ikkita qo'lni zanjir sifatida olib ketsak, chiroyli oyligi ham chiqadi, chiroyli sayohat ham bo'ladi, komanda to'g'ri tuzilgan bo'ladi. Quyoshga terib hammasini birinchi liniyada qo'yib ketsak, bir-biriga ular yordam bera olmagan hisobiga va bir o'zi komanda qilishga qiynalgan hisobiga tarqab ketish ko'proq bo'ladi. To'g'ri, sponsorga yaxshi bo'ladi tepadagi. Masalan, men o'zimga yaxshi bo'lishi mumkin, lekin ularga yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun bir-birlariga yordam bo'lsin deb tagma-tagiga zanjir sifatida qo'yib beriladi. Mana shu narsa ularga kuch bag'ishlaydi. Masalan, o'tgan katalikda deylik, men 3 ta inson taklif qilgan bo'lsam, bu katalikda ko'chiradigan vaqtlargacha 3 ta inson ularni tagiga ko'chirib qo'ysam, sirazi uni baliga deylik 100-200 bal qo'shilib qoladi, to'g'rimi? Kamida shunaqa bal qo'shilib qoladi. Ularning shunaqa настроенияsi, kayfiyati ko'tarilib ketadi. Voy, mana shunaqa bo'lsa, mana shunaqa bo'lar ekan, endi men bu qizimni ballari ham menga keladimi deyshadi. Gohida shunaqa bo'ladi qizlar, yangi kirib kelganlar, ha, sizga qo'shiladi, komandangizga kengayadi desam, voy zo'r-ku deyshadi. Shunaqa keyin uni tagidagi balli ham bunga kelganini ko'rib kayfiyatlari zo'r oshadi. Shuning uchun birinchi navbatda toki o'zi mustaqil lider bo'lib olmaguncha, masalan 18% gacha bo'lmaguncha, 15% gacha bo'lmaguncha boshqa qo'llarni qilib ketmaymiz. 15-18 dan keyingi qo'lga o'tamiz. Asosan hozir ham manaka 3-chi qo'limni vaqtiga ko'p e'tibor bera olmayman, chunki 2-chi qo'lim stabilni qilib direktor chiqarganim yo'qman. Katta direktor bo'lib 7,5 ming atrif qilganim bilan 2-chi qo'lim direktorga yaqin keladi, hali bajargan yo'q planni. Shuning uchun katta e'tiborimni shu xayol 2-chi qo'limga, o'shani ham direktor bo'lishi uchun harakat qilaman. Direktor bo'lib komandasini eplab keta oldimi, keyin 3-chi qo'limga katta e'tiborimni beraman. Hozir ham e'tibor beraman, lekin qaysidir miqdorda oz. Ko'proq e'tiborim mana shu xuddi mana ro'zg'orda ham bo'ladi-ku, mustaqil bo'lib olmaguncha bir-biriga yordam berish degan narsalar ro'zg'orda ham bo'ladi. Xuddi shunday bu joyga ham qizlarim aytishadi. Endi sizga qaramaysizmi, direktor chiqsa tepadan deyishadi, pastdagi qizlar ham o'zim tashlab bergan qizlarim bo'ladi yoki ularga gaplashib bergan qizlarim bo'ladi. Tepadan bizdan direktor chiqsa, siz menga qaramay qo'yasizmi, boshqa degan gaplar aytishadi. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi Oriflame'da qizlar. Hech qachon bir-birini unutish yoki bo'ldi sendan endi naqa chiqarib yubordim, unutib yubordim, bo'ldi degan narsa bo'lmaydi deyman. Bu joyda hammamiz opa-singil bo'lib ketamiz. Shunaqa qizlar bor, shunaqa komandamda gaplashib maza qilaman o'zim ham. Ular ham men bilan gaplashsa shunaqa yoyilishadi, men ham gaplashib maza qilaman. Hattoki sayohatga bordik, mana Zomindagi qizlar bilan komandam bilan bordim. Komanda bilan borishni mazasini men o'shanda sezdim. O'zingizda komandangiz, o'zingizda liderlaringiz bo'lsa, qancha xursand bo'layotgan odam. Chunki ular bosib o'tgan yo'lni biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rganmizda, qancha etap bajarildi, qancha issiqlar so'yildi, sovuqlar bo'ldi, qancha qiyinchiliklar bo'ldi, o'sha narsani ko'rganmiz-ku. Shuning uchun o'zimiz boshqacha emotsiya bilan uni qabul qildik. Hattoki o'zim sahnaga chiqmasam ham, chaqirilmagan bo'lsam ham, liderlarim chaqirilib, bunaqa sertifikatlar berildi, narsa berildi, shunaqa o'sha joyda to'lqinlanib yig'lab yubordim. Chunki men ko'rganman, meni qizlarim haqiqatan zo'r lider qizlar. Hech qanaqa qiyinchilikka qaramasdan, yoshlari o'zimdan katta bo'lsa ham, "Davay biz ishlashimiz kerak, men buncha bal
qoldi, mana buncha qoldi. Katalga kunda bo'lgan qiyinchiliklar bo'lganini o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Hech qaysi bittasini rad qilmasdan bajarishgan. Qanaqa plan qo'yib bersam, shu plan uchun qiyin bo'lsa ham o'sha etapdan o'tishga harakat qilishgan. Endi men o'zim kuchim bilan yordam berishga ularga ham harakat qilganman. Lekin o'sha joyda ularni sahnaga chiqishi meni o'zimni chiqishimdan ko'ra ko'proq xursandchilik berdi menga. Shunaqa ularni ko'rib xursand bo'ldim. Nimaga yig'laysiz deydi o'zim bilan borgan qizimiz. Opam o'zimni nimaga yig'laysiz? Siz nima uchun anaqa xafa bo'lasiz? Yo'q, xafa bo'lmayman. Qanaqadir o'sha Xursandchilik qiynalgan ko'z yoshlari. ha, o'sha etapdan o'tgan vaqtlaringizni masalan men ko'rganman-ku, sizni mana shu joyga olib kela olganimdan xursandman deganman. Agar bittagina qarorda xato qilganimda, men ikkita qizni yo'qotgan bo'lardim-da. Bittagina qilgan to'g'ri qarorim uchun men bir emas ikkita qizni zominda o'sha sayohatda olib bora olganman-da. Shunaqa xursand bo'laman-da o'zimga, "Молодецsan, sen mana shu qarorni rosa to'g'ri qilgan ekansan, zo'rsan" deb o'zimni ham ruhlantirib qo'yaman gohida. Endi bu qanaqadir egoizmmi yo bilmayman, lekin mana shu narsa faxrlanib ketaman gohida. Kimgadir to'g'ri yo'nalish bera olsam, kimgadir to'g'ri bera olsam, yo'nalishda qaysi. Mana qaranglar qizlar, men hozir Barchinoyning gapida yana bitta isboti, umuman tanimagan odamlarimizni komandamizga chaqiramiz, ular bilan shunaqangi opa singil bo'lib ketamiz. Даже qarindoshlarimiz bilan ham bunaqa ko'p ko'rishmaymiz, bunaqa ko'p gaplashmaymiz, unaqa ko'p bir-birimizni quvonchimizni baham ko'ra olmaymiz-da. Lekin bu komanda ham, Arflemdagi komandamiz ham bu bizning bitta oilamiz. Shunchalik mehr qo'yamizki, mana menda ham, mana sizda, juda ko'plab liderlarda shunchalik mehr qo'yamizki, ularni qanchalik ko'p muvaffaqiyatga erishganini ko'rsak, shunchalik bizni xursand bo'lamiz. Shunchalik bizni yana ham o'zimizni baxtli his qilamiz. Chunki bitta insonni boy qildik, bitta insonga biz sayohatga olib chiqa oldik, bitta insonni daromadlarini oshirishiga sababchi bo'ldik. Bu baxt. Shuning uchun albatta mani missiyam deb o'ylayman, Oygul opa. Men ko'proq odamlarga yaxshilik qilishim kerak deb o'ylayman. Boshqa narsani duolarimda ham boshqa narsani bilmayman. Faqat mana shu narsani takrorlayman. Allohim meni ko'pchilikka yordam beradigan, qudratlilaringdan qilgin, ko'pchilikka yaxshilik qiladiganlaringdan qilgin deb takror so'rayman. O'zi shu missiya bilan tug'ilgan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Kimgadir nimadir yordam berish, mana g'arazli niyatlarni masalan kimdandir foydalanish yoki vaqti kelib shunaqa o'zimni manfaatim uchun nimadir ulardan foydalanish narsa degan narsa yo'q. Qandaydir qiyin bo'lsa ham, o'zimda bor narsa o'tkazib yuborib bo'lsa ham, o'sha insonga qandaydir yordam tegishini xohlayman-da. Balkim o'shani uchundir, kimlargadir yaxshilik qilishimiz uchundir, bizga Alloh berib qo'ysa kerak deyman yana. To'g'ri. Shuning uchun ham agar xuddi shunaqa missiya bilan, xuddi shunaqa hammaga yordamim tegsin deb agar harakat qilsa, Alloh boshqa tomondan shunaqa liderlarni, shunaqa insonlarni, shunaqa yaxshi insonlarni komandalarga yuborishni boshlaydi. Shuning uchun bizani eshitib turganlar, albatta Barchinoyga o'xshagan samimiy, komandasini sevadigan, komandasini uylaydigan agar sponsor bo'lsangizlar, sizlarning atroflaringizdan hamkorlaringiz ketib qolmaydi. Nabarot, hamkorlaringiz borgan sari kuchayishni boshlaydi. Shunaqangi sizlarga rahmat deydi, sizlarga mehr qo'yadi. Sizlar bilan birgalikda energiya olib, sizlar bilan birgalikda sayohatlarga boradi va daromadlarga chiqishga boshlaydi. Qarabsizlarki, sizlar ham katta zvonyalarni qo'lga kiritasizlar. Rahmat javob uchun Barchinoy. Demak, biz fokusimizni hozir komandamizdagi Quluchavoylarga asosan bahorgi sayohatga biz e'tiborni qaratishimiz kerak. Qachonki bahorgi sayohatga e'tibor qaratilsa, bu degani mana tayyor bitta liderni sizlar o'sha yetaklayotgan bo'lasizlar. O'sha liderlik kачествolarini ochayotgan bo'lasizlar. Shuning uchun iloji boricha mana shu berilayotgan imkoniyatdan foydalangan holda liderlarni o'stirish uchun sayohatga yetaklanglar. Sayohatga o'zi bir martagina chiqib kelsanglar, sizlar nima uchun harakat qilayotganlaringizni anglab yetasizlar-da. Shuning uchun qiyin bo'lsa ham, mana Dilfuza Pambetda gaplari bu oyoqlaring tirnalib, shirnalib, yara bo'lib ketgan taqdirda ham yugurib, chopib bo'lsa ham bajarsa ham mana shu sayohatni deyiladi. Ummatda arziydi mana shu sayohatlar, o'shani mehnatiga deyiladi. Sani qilgan mehnatingga deyiladi. Bir marta sayohatga chiqib kelsanglarda, o'zi nima uchun harakat qiladiganlaringizni, sizlar nimaga ham yugurganlaringizni bilasizlar, anglab yetasizlar. Shuning uchun planlaringizni olinglar, sayohat qilish uchun hech narsaga e'tibor bermanglar-da. Ana u kar qurbaqaga o'xshab harakat qilinglar. Mana shu narsani yana bir bor eslatib o'tmoqchiman sizlarga. Bizga ham ko'p takrorlashgan. Hamma qurbaqalar daraxtga chiqishni boshlashibdi. Ularga aytish
voy chiqmanglar, baribir tushib ketasan, hamma yiqilib tushib ketasan deganda, lekin tepagacha borishaveradi, ko'pchiligi tushib to'pilab tushib ketadi, 5 ta qoladi, 4 ta qoladi, 3 ta qoladi, oxirida bitta qurbaqa o'sha daraxtni uchigacha chiqarkan, u yiqilmaskanda, keyin nima uchun chiqqanligini so'rash uchun san qanday qilib chiqding deysa, u qurbaqa eshitmaganligini sezishadi. Qaranglar, kar qurbaqa degan metod xuddi shundan. Sizlarga qanchalik gapirishsa ham qiyin, qila olmaysan, o'zi bo'lmaydi, 15% san uchun emas, direktor san uchun emas, Mavriki san uchun emas, hozir qo'yilgan Parij san uchun emas, Parij san uchun emas, bahordagi Dubay san uchun emas deyilishi mumkin. Hech qaysi bittasini eshitmanglar. Hech qaysi bittasini. Shunchaki sezinglar va o'sha joyda bo'lib yashanglar. Menga shunaqa deyilganida, o'sha joyda bo'lmoqchimisiz? Ha, o'sha joyda bo'lmoqchiman. Daftaringizni tuting, yozing, ichida qaysi holatda bo'lasiz, qaysi ko'ylakda bo'lasiz, qanaqa emotsiyada, qaysi daraxtda oldida qanday rasm tushasiz. 3 kun borasizmi, 5 kun borasizmi, hammasini yozing deyishganda, ishonasizlarmi, men shu daftarim hozir yo'q ekan, oldimda men yozganman, har bittasini yozganman-da, lekin o'sha joyga bora olmaganman. Yutqazdim deb o'ylaganman. Lekin qizlar, unisida bo'lmasa keyingisida bordim, unisida keyingisida ham bordim. Men yutqazmadim. Shuning uchun sizlar ham yutqazmaysizlar. Hech narsani eshitmanglar. Hattoki sponsoringiz ham sizga kalta baho beradigan bo'lsa, ko'rsatib qo'yaman deylar. Mana shunaqa gapim bor, ko'rsatib qo'yaman hali degan narsa bo'ladi meni ichimda. Shuning uchun o'zlaringizga ko'rsatib qo'yaman degan emotsiyani beringlar-da, men uddalayman. Men uddalamasam, men shu yerga bekorga kelmaganman deylar. Xudo sizlarni mana shu niyatlaringiz va mana shu fikrlaringiz uchun o'zi yog'dirib eshiklarni ochib qo'yadi va imkoniyatlarni berib qo'yadi. Faqat kuchli xohishgina o'sha eshikni ocha oladi. Shuning uchun kuchli xohlanglar va harakat qilinglar. Bu narsa hammasi sizlarning o'zlaringiz qo'llaringizga va fikrlaringizga bog'liq bo'ladi. Hech kimni bajara olmaysan, qila olmaysan yoki sen qila olayotgansanmi, senga plan bersam bo'layotganmi degan gapga umuman ishonmanglar. Men shunaqa holatlarni ko'rganman. 6% li qizimizga 15% bilan borish chet el sayohatini qilib berishganda u qiz uddalagan. Xuddi shu ishni siz ham qila olasiz. Hali siz direktor bo'lmagansiz, zolotoy direktorlikka xohlayapsizmi? Chin dildan xohlab harakat qiling, siz Parijga bora olasiz. Buni eplay olasiz. Men shu narsani bilaman. Chunki Allohimning ne'matlari cheksiz. Siz qanchalik xohlasangiz, shunchalik ko'proq ola olasiz. Shuning uchun ko'proq niyat qilib, o'sha uchun harakat qilish kerak. 10 dan 30 soat savollaringiz bo'lsa beringlar. Yashang asal, молодец. Oxirgi savol bor ekan, oxirgi savol. Muvaffaqiyatsizlikka uchragan kuningiz bo'lganmi? Buni qanday qabul qilgansiz? Menimcha hamma liderlar muvaffaqiyatga ham erishgan, muvaffaqiyatsizlikka ham erishib ko'rgan. Sizda qanaqa o'tgan mana shu holat? Ishoninglar, men o'sha uchun rahmat aytaman. Menda har bitta yopilgan eshik uchun, har bitta qiynoq uchun, har bitta azob uchun rahmatlar bor. Chunki meni bu toblagan. Hatto ko'zimga yosh keladi hozir shunday narsalarni eslasam. Chunki bu narsa bizani toblashini sal keyinroq bilib anglab olamizda. Hozir maylimi, sal anonimni o'chirib qo'yib, kameramni o'chirib qo'yib davom etsam. Hozir Mayli, bo'ladi. Bu narsa har bittamizda bo'lganda, faqat men ham kechroq anglab yetganman. Bu narsa bizani o'sishimiz uchun berilganini. Biza o'zgarishimiz, biza yana ham yuksalishimiz uchun berilganini faqat sal kechroq bilganman. Lekin men shu narsani anglab yetganman. Qizlar brilliantam sayqalanib brilliantga aylanar ekanda. Har bitta qiyinchilik uchun men birinchi marta Antaliya sayohatiga borganimda, Oysar opam bilan katta davrada suhbat qilganimizda gaplashganmiz. Qaynonamga men shu ishni boshlashimga rahmat aytganman-da, sahnada chiqib, keyin so'zim tugatgandan keyin sponsorimga aytganman: "Serpa, turmush o'rtog'imga rahmat aytmadim-da. Nima qilasiz shu eringizga rahmat aytib, qancha sizni yo'q deb qo'ymaychida ishlagani" deganlarda, ana o'sha uchun rahmat aytishim kerak edi men shu joyda. Agar o'sha kishi meni sotuvchi bo'lishimga qo'yib berganlarda men lider bo'lmagan bo'laydim deganman. Har bitta bizni tark etganlar ham bizani o'sishimiz uchun beriladi. Menda shunday holatlar bo'lgan, menda ham liderlar chiqib ketgan, meni ham ko'nglimni og'irtishgan, mendan xafa bo'lganlar bo'lgan, meni haqimda negativ gapirganlar bo'lgan, lekin bizani har bittamizni bir pog'ona o'sishimizga olib kelayotgan mana shu narsalar. Shuning uchun berilayotgan. Shunchaki o'shalarga hammasiga rahmat aytaman men. Javob bo'ldi. Barchinoy, молодец. Haqiqatan mikrofonda o'chib qoldi menimcha, gapirayotganingizni yoki har bitta
bizga komandamizga kelgan hamkorni ham bitta hikmati bor, ketib qolgan hamkorni ham bitta hikmati bor. Shuning uchun hamma narsadan biza pozitiv qabul qilishimiz kerak. Demak, Alloh shuni bizga berdi. Kimnidir sinov qilib berdi, kimnidir dars qilib berdi, kimnidir bizga mana shu pozitivlik, mana shu komandamiz o'sishi uchun yordam bo'ladigan vafodor inson qilib berdi. Shuning uchun komandamizga kelgan odamdan xursand bo'lib ketgandan ko'nglimiz og'rimasligiga harakat qilishimiz kerak ekan. Barchinoy, bu oxirgi savol desam, lekin yana savol tushibdi ekan. Agar vaqtingiz bo'lsa, savolni beraman. Aha, beravering, ish qilaman Oygul opa. Yangi rekrutlar ketib qolmasligi uchun nima qilish kerak? Pulim yo'q, erim qo'ymaydi deb, qaynonam qo'ymaydi deb bahona topishadi. Shularga nima deb aytsa bo'ladi? Shunchaki maza qilib ular bilan gaplashish kerak. Mana shunday narsa deb o'ylayman. Har bitta ayolda hayotda qiyinchilik bo'ladi. Ular nimagadir muhtoj bo'lishadi. Ular bilan gaplashish kerak-da, ularga suhbatlash. Nima uchun suhbatlashish kerak? Sababi har doim siz ish, davay ur, zakaz ur, mamday qil deyursiz, u siz bilan qaytib ishlamaydi va sizni tez tark etadi. O'shaning uchun u bilan vaqt ajratish kerak-da. Shuning uchun bizda shunday vaqt muammosi bo'ladi. Plan bilan ishlamasak vaqtimiz yetmaydi. O'sha 10 ta kishi bilan gaplashishga, 10 ta kishi bilan ulgurish kerak gaplashishga. Bemalol o'sha qila olmayman deydigan kishi bilan o'tiringda, dildan suhbat qiling, opa singildek bo'ling. Baribir o'sha etapdan o'tadi u. Agar siz kuch bersangiz, osonroq o'tadi, siz bilan birga o'tadi va sizni unutmaydi, siz bilan birga davom ettirib ketadi. Agar siz o'sha yerda o'tib ketishiga yordam bermasangizda, mana bu imkoniyat bu, mana bundan foydalaning, mana bunday qilsangiz bo'lmaymi deb 2-3 marta takrorlasangiz, bo'ldi, u sizga xohlasa spam ham berib yuboraveradi. U eshitishni xohlamaydi, o'zi uni qiyinchiliklari yetib ortadi. U sizni yana savdoyingiz qilishni xohlamaydi. Lekin bu aytganda chiroyli qilib suhbatlashib qo'ysa, bizlar bilan muomala biznesda bizaniki, biz chiroyli qilib gaplashib qo'ysa, ular xohlashadi, yana gaplashishdi, yana shu aurada qolishdi, yana shu samimiy gruppada faol bo'lishdi. Ana o'sha uchun harakat qilishadi deyman. Bizda xuddi shunday. Boshqa bilmayman. Tushunarli. Barchinoy, rahmat o'z fikrlaringizni bildirganingiz uchun. Haqiqatdan ham bizning biznesimiz munosabatlar ustida quriladigan biznes. Shu uchun ham bu joyda shunaqa iliq atmosfera bo'lishi kerak-ku, kelgan odam bu joydan keta olmay qolsin. Bu joyga ko'niksin, bu joyda o'zini ustida ishlasin, lekin ketib qolishiga sabab bo'lmasligi kerak. Sabab bo'lmasligi uchun ular bilan yaqin bo'lishimiz kerak. Rahmat Barchinoy, mana 1 soatdan oshdi. Juda ham chiroyli, kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berdingiz. Eng asosiysi, qanaqa rekrut qilish kerak, nima deb gapirish kerak rekrut qilgan paytda, onlayn taklif qilasizmi, offlayn taklif qilasizmi, nimalarga e'tibor berish kerakligi haqida urg'u berib aytib o'tdingiz. Bilmaz ziyoda bo'lsin ilohim, men o'ylayman, bugungi efirimizda eshitgan barcha hamkorlar bu fishkalardan albatta foydalanib, komandalarda o'sish qilishadi, yangi rekrutlar oqimini olib kirishadi degan umiddaman. Men umumiy qilib aytmoqchiman, mana katalogimiz yopilishiga 3 kungina vaqt qoldi, bugunni qo'shmasi 2 kun vaqt qoldi. Maksimal darajada faol bo'linglar. 700 ming so'mlik mahsulot xarid qilmaganlar qilinglar, chunki keyingi katalogda shunaqa zo'r imkoniyatlar berilgan paytida, onlayn takliflarda 70% gacha skidkalar qo'yilgan paytida undan foydalanib bilishlaringiz uchun ham hozirgi katalogda faol bo'lishlaringiz kerak. Va uyqudagi hamkorlaringizni uyg'otinglar, hammaga telefon qilinglar va iloji boricha ro'yxat qilib, keyingi katalogda mana hozirdan уже e'lon qilishni boshlashdi kompaniya. Ertaga efir bo'ladi, albatta efirga kiringlar, men hamma gruppalarga tarqataman. Yangi aksiyalar e'lon qilinadi. Shu aksiyalarda demak ko'proq takliflar bo'lishi kerak, ko'proq rekrut bo'lishi kerak. Katalog boshlanib bo'lganidan keyin sizlar ulgurmay qolishlaringiz mumkin bu imkoniyatdan to'liq foydalanish uchun. Agar sizlar bugundanoq taklif qilishlarni boshlasangiz, ana unda sizlar ro'yxatlaringiz anchagina kengayadi va yakshanba kuni yangi katalog boshlanishi bilan sizlarda rekrutlar oqimi kelishni boshlaydi. Va uni shartlarini albatta katalogimiz yakuni bilan sizlarga tushuntirishni boshlaymiz. Yana efirlar yoqamiz. Efirda faol bo'lsangizlar, hamma savollaringizga javob olgan bo'lasizlar. Hammalaringizga omad tilayman. Katalogni muvaffaqiyatli yopinglar. Barchinoy, oxirgi so'zlaringiz bo'lsa, niyatlaringiz bo'lsa bildirishingiz mumkin. Katta rahmat Oygul opa. Juda ham xursand bo'ldim. Mana men shu gruppada dars o'tganimdan o'zi xursand bo'laman. Sababi bu gruppada bilaman, novichoklar dars o'tishmaydi. Lux treningda liderlar dars o'tishadi. Men bir vaqtlar kichkinagina foizada bo'lgan va dumalab videolarni zo'rg'a qilgan qiz bo'lganman. Tortinib, gapirishga noqulay bo'lib, gaplarim bir-biriga qovushmaydigan qiz bo'lganman-da. Allohga shukr deyman. Mana shu pog'onagacha yetib keldik va biz harakat qilsak, Xudo xohlasa, brilliantdan biz uchun oson bo'lib qoladi.
Inshaalloh niyatlarimizga qarab Alloh beradi. Biz Mavrikiyni ham, biz Parijni ham osongina eplay olamiz. Shuning uchun qizlar, hammaga niyatim, hammaga tilagim chiroyli bugungi katalogni yopib olamiz va keyingi maqsadlarimizga jiddiy kirishamiz. 16-katalogda bahorgi sayohatga qo'shilishni oxirgi katalogi. Hamma o'zini planini olsin, hamma o'zini Dubayga ko'rishga loyiq ko'rsin. Shunaqasilar millionerlarni shaharda borishga loyiq ayolsizlar. Shuning uchun boringlar, o'z ko'zlaringiz bilan dunyoning chiroyli joylarini ko'ringlar. Sizlar e'tiborga loyiqsizlar. Harakat qilishdan, o'zlaringiz uchun yashashdan to'xtamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Молодец, Barchinoy. Ilohim bilimlari ziyoda bo'lsin. Bugun bergan energiyangiz o'zingizga 100 barobar bo'lib qaytsin. Komandangizga o'zingizga o'xshagan, energiyaga boy bo'lgan, shijoatli liderlar ilohim ko'paysin va tez orada brilliant direktor pog'onasini qo'lga kiriting asalim. Hammaga sog' bo'linglar deymiz. Kimlar agar darsga kirmagan bo'lsa yoki yarmidan kirib qolgan bo'lsa, albatta bu efirni ko'rib chiqinglar va komandalaringizdagi hamkorlarga, kirolmagan hamkorlaringizga yetkazinglar. Albatta kirishsin, ko'rishsin va bugungi juda ham ko'plab aytilgan imkoniyatdan ular ham foydalanishsin. Bo'linglar, rahmat.